Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining yangidan yangi, eng turfa va asosiysi kerakli bo'lgan ma'lumotlaringiz. Siz sevgan va siz doimo kutadigan kanal Turfa olam. Bugungi roligimiz orqali biz O'zbekiston hukumatining O'zbekiston oliy ta'lim muassasalaridagi baholash tizimiga kiritgan yangi o'zgarishlar to'g'risidagi eng yangi ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat. 2018-yilning 27-sentyabr kuni oliy ta'lim muassasalarida talabalar bilimini nazorat qilish va baholash tizimi to'g'risidagi nizom O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Mazkur nizomga muvofiq talabalar bilimini nazorat qilish oraliq va yakuniy nazorat turlarini o'tkazish orqali amalga oshiriladi. Endilikda oraliq nazorat har bir fan bo'yicha 2 martagacha o'tkazilishi mumkin. Yakuniy nazorat turi semestr yakunida tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida esa fan yakunida o'tkaziladi. Endi nizomning eng asosiy qismiga yetib keldik. Endi O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan talabalarning bilimi, e'tibor bering, 5 ballik tizimda quyidagi mezonlar asosida baholanadi. Talaba mustaqil xulosa va qaror qabul qiladi, ijodiy fikrlay oladi, mustaqil mushohada yuritadi, olgan bilimini amalda qo'llay oladi, fanning mohiyatini tushunadi, biladi, ifodalay oladi, aytib beradi hamda fan bo'yicha tasavvurga ega deb topilgan holda 5, ya'ni a'lo baho. Talaba mustaqil mushohada yuritadi, olgan bilimini amalda qo'llay oladi, fanning mohiyatini tushunadi, biladi, ifodalay oladi, aytib beradi hamda fan bo'yicha tasavvurga ega deb topilganda 4, ya'ni yaxshi baho. Talaba olgan bilimini amalda qo'llay oladi, fanning mohiyatini tushunadi, biladi, ifodalay oladi, aytib beradi hamda fan bo'yicha tasavvurga ega deb topilganda 3, aniqrog'i qoniqarli baho. Talaba fan dasturini o'zlashtirmagan, fanning yoki mavzuning mohiyatini tushunmaydi hamda fan bo'yicha umuman tasavvurga ega emas deb topilgan holda u 2, ya'ni qoniqarsiz baho bilan baholanadi. Tegishli fan bo'yicha o'quv mashg'ulotlarini olib borgan professor-o'qituvchi yakuniy nazorat turini o'tkazish jarayonida diqqat qiling, ishtirok etishi taqiqlanadi. Oraliq nazoratni topshirmagan yoki 2 baho olgan talaba yakuniy nazorat turiga kiritilmaydi. Yakuniy nazoratga kirmagan yoki kiritilmagan, shuningdek, ushbu 2 baho olgan, aniqrog'i yiqilgan talaba akademik qarzdor hisoblanadi. Shuningdek, yangi nizomga ko'ra bir kunda bittadan ortiq fan bo'yicha yakuniy nazorat turi o'tkazilmaydi. Baholash natijasidan norozi bo'lgan talabalar natija e'lon qilingan vaqtdan boshlab 24 soat davomida fakultet dekani tomonidan tashkil etiladigan apellyatsiya komissiyasiga apellyatsiya berish huquqiga ega deb hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, baholash tizimi bo'yicha ro'yxatdan o'tkazilgan yangi nizom oliygoh talabalarining ega bo'lishni istagan va orzu qilgan mutaxassisligiga puxta ravishda tayyorgarlik ila yondashishini talab qiladi. Bu borada, ya'ni yosh va yetuk mutaxassis kadrlarni yetishib chiqishida barcha talabalarga ulkan omadlar tilagan holda mavzuga yakun yasaymiz. Turfa olamni kuzatishdan charchamang. Siz izlagan ma'lumotlar hali oldinda.